Ko'rgansizlar, 200 ming so'm yaxshi ko'rgan bolasidan so'rab edi. Shu bolani taqdiri nechik bo'ldi? To'xtatdik biz уже давно shu vaqt. Ha, shu kuni to'xtadi. 200 yo'q, hammasi to'xtadi deydi. Брат qisilib yotibdi endi onda. Yaxshi ko'ribsam, o'tira ishlarga qarasam past bilan. Bundan iz yamandim. O'g'il bola necha so'm pul topishi kerak ya, masalan, siz bilan gaplashish uchun? 3000 topsa нормальный. 3000 dollar. Ava. 3000 dollar axir 36 million so'm bo'ladi bu. Shunchalik расход etasiz? 36 million 36 ming so'm emas. 6 dan nol bor izini. Nolidim ko'p undim. Mana. 36 million. Sizni qidirib topsalardan sovchi yersalar, ha? Mahira, nima so'raysiz? BMW. BMW. BMW mi, серьезно? Endi bu sen so'rasang aniq san beradi odam kim ekan uni endi. Dezim hozir. Bu gipsakardon bo'lib yotibdi bu axir. Yuzchalaring seni. Qattiq mehnat qilish kerak buni ustida. Qiyin gap, qiynalasan.